بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل النكاح سنة للأنام وفاصلا بين الحلال والحرام، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي قال: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Nikohni xalqlar uchun sunnat qilgan, haromdan halolni ajratuvchi omil qilgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Nikoh mening sunnatimdir, kim sunnatimdan yuz o'girsa mendan emasdir degan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allah subhanahu wa ta'ala bu toy ve aqiqani dargohida qabul aylasin. Nikohi bo'layotgan kelinimizni yangi xonadonga qo'yadigan qadamlarini qutlug' muborak aylasin. Aqiqasi bo'layotgan qizimiz Bibi Sorani aqiqasini o'ziga garov qilib, sog'-salomat, tinch omon, husn-butun unib o'sib borishini ta'minlagan bo'lsin. Azizlar, Alloh subhanahu va taolo inson zotini jism va ruhdan iborat qilib yaratgan. Inson zoti Alloh taolo yaratgan narsalarning eng azizi, eng mukarramidir. Inson zoti Alloh taolo yaratgan narsalarning gultojidir. Inson zoti Allohning yer yuzidagi o'rinbosaridir. Nima uchun shunday bo'ldi? Buning sababi inson zotida Allohga iymon keltirish, yer yuzida o'sha iymonni barqaror bo'lishiga va unga amal qilib yashashga qobiliyati borligidandir. Va shuni amalga oshirib kelayotganidandir. Mana shu eng ulug' narsa hisoblanadi. Alloh taolo insonni ham jismdan, ham ruhdan qo'shib yaratganligi o'ziga xos hikmatga ega. Insonni jismi tuproqdan, loydan bo'lganligi uchun jism uni pastga tortib turadi. Loyga tortadi, botqoqqa tortadi. Ruhi Allohdan bo'lgani uchun ruh uni ko'klarga ko'taradi. Yuqoriga chorlaydi. Musaffo bo'lishga undaydi. Ayni shu jism talabini, nafsni g'avg'osini, shaytonni vasvasasini yengib, Allohni degan, Allohga iymon keltirgan, Allohning buyrug'ini bajarganlar farishtadan afzal bo'ladilar. Mana shu ma'noda bizi Qur'onimizda, Rasululloh alayhissalotu vassalomning sunnatlarida, shariatimizda, ruhiy tarbiyamizda juda ko'p ta'limotlar kelgan. Inson Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymoni, Alloh buyurgan ibodatlar va amallarni qilishi bilan haligi aytganimizdek afzalligi, azizligi, mukarramligi sobitdir. Inson Alloh buyurgan farz, vojib, sunnat amallarni qilsa o'zini zimmasidagi Allohga nisbatan bo'lgan qarzi, Allohga nisbatan bo'lgan majburiyati, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan nisbatan majburiyatlarini ado etgan bo'ladi. Aslida shu ibodatlarni, farz, rukn ibodatlarni barchasi ham Allohning zikridan iboratdir. Alloh taolo namoz haqida so'z yuritib aytadiki: va aqimis solata lizikri. Namozni meni zikr qilish uchun o'qi. Endi namoz o'qisa Allohni zikr qilgan bo'ladi. O'zi namoz o'qiyman deganini o'zi Allohni zikr qilaman degani. O'qiganidagi harfda har bir talaffuz qilgan so'zi, iborasi, oyati Allohni zikrdan iborat. Ana o'sha farz, vojib, sunnat ibodatlarni qilgan banda o'zini zimmasidagi majburiyatni bajargan bo'ladi. Bandaligini yuzaga chiqargan bo'ladi. Bu esa eng ulug' maqomdir.
Endi mana shularni qilib olgandan keyin Allohga yanada yaqinroq bo'lish, Allohga qurbat hosil qilish, Allohni alohida saralagan bandalardan bo'lish uchun nafl ibodatlarga uriladi. Ana Alloh taoloning o'zi hadisi qudsiylardan birida aytadi: "Bandam menga nafrlar bilan yaqinlashib kelishda davom etadi." deb turib keyin natijalarini aytadi. Demak, nafl ibodatlar ila banda Allohga yaqinlashib boradi. Shuning uchun farzni, vojibni, sunnatni ado etib bo'lgandan keyin ba'zi bir abror bandalar nafl ibodatni ko'paytirishga harakat qiladilar. Ular nafl ro'zalar bo'lsin, nafl namozlar bo'lsin, nafl zikrlar bo'lsin. Qancha ko'paytirsa, shuncha martabasi ortib boraveradi. Chunki qoida shuki, banda Allohning bandasi o'laroq bu dunyoda yashar ekan, voyaga yetganidan so'ng uni aytgan har bir gapi, so'zi, qilgan ishi, amali hisobga olinadi. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin hisobga olinadi. Ana shunda Alloh ko'rsatmasin, banda bir gunoh qilsa, qalbiga bitta dog' tushadi, qora. Yana bitta qilsa, ikkinchisi tushadi. Uchinchisini qilsa, uchinchisi sekin-sekin borib, qalbni hammasi dog'lik qora dog' bilan o'ralib qoladi. Yana qilaversa, dog'ni ustiga dog' tushadi. Borib-borib qalb mog'orlab qoladi. Qop-qora bo'lib qoladi. Qasovatga duchor bo'ladi. Va gunoh qilsa, burniga pasha qo'ngancha ta'sir qilmaydigan bo'ladi. Ana o'sha banda o'zini tutib, o'zligini bilib, bandaligini tushunib yetib, Robbisi borligiga iymon keltirib, taqvo yo'liga o'tsa, har bir yaxshilik qilganda, har bir namoz o'qib, roza tutganda, har bir Allohni zikr qilganda, haligi dog'lar bitta-bittadan o'chadi. Ko'chib, yana davom etaversa, qancha bo'lsa, shunchani qilib bo'lgandan keyin qalb tozalanadi. Qalb tozalangandan keyin yana davom etaversa, qalbni nuri kuchayib boradi. Ana u banda borgan sari yaxshilikka, borgan sari Allohga yaqinlashga sazovor bo'lib boraveradi. Inson bu dunyoda yashar ekan, ham jismni, ham ruhni talabini qondirishi kerak. Ana mana shu ma'nodagi, demak, shariatimizda kelgan matnlar, oyatlar, hadislar, shariatni, demak, ta'limotlari, boshqalarini o'rganib, har bir inson yo'lga qo'yib borishi kerak bo'ladi. Insonni tan ko'zi, peshonamizdagi tan ko'zi moddiy narsalarni ko'radi. Qalb ko'zi esa ma'naviy narsalarni ko'radi. Tan ko'zini ko'rishi uchun uni yordamchi nurga ehtiyoji bor. Misol uchun hozir biz shu to'yxonada o'tiribmiz, bir-birimizni, oldimizdagi dasturxonni, boshqa narsalarni ko'ryapmiz, chiroq yonib turgani uchun, quyoshni yorug'i tushib turgani uchun. Agar hozir chiroqlar hammasi o'chirilib, quyoshni nuri ham to'silsa, hech kim hech narsani ko'rmay qolamiz. Oyog'imizni tayini ko'rmaymiz. Demak, tan ko'zi qanchalik o'tkir bo'lmasin, qanchalik kuchli bo'lmasin, Alloh bergan yordamchi nur bo'lmasa ko'ra olmaydi. Qalb ko'zi ham shunaqa. Qalb ko'zi ko'rish qobiliyati bor. Lekin uni ko'rishiga mana bu hozirgi tan ko'zining kabi ro'yobga chiqish uchun Allohning nuri kerak. Ana Allohning nuri vahiydir. Qur'ondir, Rasulullohning sunnatidir. Ana shu bilan qurollangan qalb, ana shu yorug'likdan foydalangan qalb har narsani ko'radi. Juda nihoyatda yaxshi ruhiy, ma'naviy natijalarga erishadi. Buning uchun inson o'zi harakat qilish kerak.
günahlarının barchasidan chetlanish kerak. Savoblarning hammasiga o'zini urish kerak. Farz, vojib, sunnat ibodatlardan tashqari nafl ibodatlarni ko'paytirish kerak. Allohni zikrida doimiy ravishda tili xol bo'lib yurishi kerak. Ana o'shanda natijaga erishiladi. Xayr bo'ladi, baraka bo'ladi. Natija qanday? Natija shundoqki, Rasululloh akram alayhissalotu vassalom bir kuni sahobalardan Haris ibn Malik radhiyallohu anhu ko'rib, "Kayfa asbahta ya Haris?" dedilar. "Ey Haris, qanday tong attirding?" dedilar. U kishi aytdilarki, "Asbahtu mu'minan haqqan." Haq, haq mu'min bo'laroq tong attirdim Allohning rasuli. Rasulullah dediler, لِكُلِّ ذَٰلِكَ حَقِيقَةً مَا حَقِيقَةِ ذَٰلِكَ dediler. Her bir narsanın hakikati buladı. Sana o şey hak mumun bulup, tam attırdım diganinin hakikati ne mi? Dip soradılar. Şunda Haris ibn Malik radıyallahu anhu ettiler ki, ben tam attırganımda nefsim dünyadan yüz bo'lgan holda tong attirdim dedi. Nafsim dünyadan yüz o'lgan. Dünyanın qizig'i yo'q. Qardamlar aytmoqchi, hammasi ne'mat, lekin uni u asosiy ahamiyat emas. Hammasi ne'mat, shukr talab qiladi, lekin asosiy maqsad emas. U vosita. U vosita. Nafsim dünyadan yüz o'girgan holda tong attirdim. Kunduzida chanqadim, kechasida uyquni yo'qotdim. Kunduzida chanqadim degani roza tutib chanqadim degani. Kunduzida uyquni yo'qotdim degani nafl namoz o'qib chiqdim kechasida degani. Ana shunday qilib hozir dedi. Robbimning arshi Rabbimning arshi hisob uchun o'rnatilganini ko'rib turibman. Voy voy. Allohning arshi bandalarni hisob kitob qilish uchun o'rnatilganini ko'rib turibman dedi. Ahli jannatlarni bir-birini ziyorat qilib xursand bo'layotganlarini ko'rib turibman dedi. Do'zax ahllarini dodvoylarini eshitib, azob uqubatlarini ko'rib turibman dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rajulun nawwaral iymanu qalbahu arafta falsaf dedilar. Bu odamni qalbini iymon munavvar qilibdi. Ey Haris, ma'rifat hosil qilibsan, lozim tut dedilar. Haris ibn Malik radhiyallohu anhu shundan boshqa hadisi yo'q. Bog'an boshqa qilgan ishi ham yo'q. Bu degani sahobalarning eng soddasi. Sahobalarning eng ko'rimsizi. Sahobalarning eng zikri ozi shu kishi. Endi ulardan kattalari qanaqa odamlar bo'lganini hamma ko'rib olaversin, bilib olaversin. Shuning uchun bundan 1500 yil ilgari jaholat zulmatini ichida bir harf tanimaydigan ummat, bir tane harf tanimaydigan ummat. Qur'on tufayli, Rasulullah tufayli, tez kunlarda bütün dünyaya ustun bo'ldi. Ustoz bo'ldi. İlim tarqatdi, ma'rifat tarqatdi, iymon tarqatdi, e'tiqod tarqatdi. Ana shu iymonlari kuchliligidan, qalblari Allohning nuri bilan munavvar bo'lganidan İnsanlar aklı bağlar kımadığın işlerini Allah-u Teala onlara nasip etti. Köpçülük onlar için Allah-u Teala vaktini otkuzmayı çöptürgen diyecekti. Ne doğru geldi. Vakti ot geldi. Lekin onlar kalpleri münavvar bu gene. Allah'ın yetişkenleri için onların hareketine Allah-u Teala bereket veriyor. Şunun için akıl bağlar kımadığın ilmi izlenişlerini, iman etikadlarını,
butun dunyoni islom nurini bilan munavvar qilish ishiga hissalarini Alloh taolo ko'paytirib qo'ygan. Boshqa bir misol. Boshqacha misol. Sahobai kiromlardan Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu bemor bo'lib yotib qolganlar. Yotganda shu xurvoni poslog'idan qilib bergan o'rindiqda yotoqda yotadi xolos. O'tira olmaydi. O'tirish ham mumkin emas. Kasali shunchalik. Faqat yotadi. Tahorat ham, namoz ham, ovqat ham, boshqa ham bir joyda. 30 yil yotgan. Hozir bunaqa odam nima qiladi? Hozir bunaqa odamni odam o'rnida ko'rmaydi hech kim. Mana hozir Avropada qonun chiqdi. Tuzalmaydigan kasal bo'lganlarni ukol qildirib o'ldirib qo'yish. Tuzalmaydi, umidi yo'q. Shuning uchun o'lsin, biz undan qutulaylik, u bizdan qutulaydi. Shuni ovoz berib, hamma qo'l ko'tarib tasdiqlab joriy bo'ldi shu. Ana Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu bo'lsa 30 yil yotdi osmonga qarab. Hamma hurmat qildi. Katta u kishi ziyoratiga kelardi. Bir kuni Mutarraf degan kishi ukasi A'lo bilan birga ziyoratga kirishdi. Kirib turgandan keyin biroz o'tib A'lo qattiq yig'lay boshladi. Yig'isi juda kuchayib ketgandan keyin Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu unga nimaga yig'laysan? Yig'lama dedilar. Sizni holingizni ko'rib shundoq bo'lib qolganingizga yig'layapman dedi. Dedi sen yig'lama. Ahabbuhu ilalloh ahabbuhu ilayya dedilar. Alloh meni yaxshi ko'rgan bo'lsa o'sha menga yaxshi dedi. Alloh meni shunaqa bo'lib yotishimni yaxshi ko'ribdimi? Men uchun eng yaxshi narsa shu. Boshqalar boshqa dunyoning hech narsasini menga keragi yo'q dedi. Allohning muhabbati shunga tushib shuni yaxshi ko'ribdimi? Meni eng yaxshi ko'rganim shu yotishim. Boshqa narsani men xohlamayman, keragi yo'q dedi. Bu yoqqa kel. Men senga bir narsani aytaman. Ammo shart shuki, men o'lgunimcha birovga aytmaysan. Men o'lgunimcha birovga aytmaysan. Anga qara. Meni huzurimga farishtalar kelib salom beradi. Men ularni salomiga alik olaman, gaplashaman. Ana qalbi munavvar bo'lgan zotni jismi falaj bo'lsa ham odamlarning eng yaxshisi bo'ladi. Kimga farishta kelib salom beradi? Kim farishtalarning salomiga alik oladi? Kim farishtalar bilan gaplashib ular chiqib ketadi oldin? Ana Imron ibn Husayn shunaqa bo'ladi. Musulmon ummatini a'zolaridan kim Allohga hurmat hosil qilsa, o'sha shunday bo'ladi. Ana ruh ma'nosi, Allohning zikri ma'nosi, Allohning zikrini qilib, aytganini qilib yashashning ma'nosi shunda. Bu dunyoni ham, oxiratni ham, hammasini, demak, baxti, saodati ana shunda hisoblanadi. Qolgan narsalarning barchasi o'tkinchi yoki vosita hisoblanadi xolos. Asosiy maqsad, asosiy natija ana shunda bo'ladi. Demak, biz o'zimizni kimligimizni bilib olishimiz kerak. Vazifamiz nimadan iborat ekanini bilishimiz kerak. Dunyoga nima uchun kelganimizni bilishimiz kerak. Ko'zlagan maqsadimizni bilishimiz kerak. Ana o'sha maqsadga erishish yo'li Qur'onda, sunnatda, shariatda ko'rsatib qo'yilgan. Ana shu ko'rsatma asosida yashasa, har bir banda erishadi o'shunga. Har bir ishimizni qilishdan oldin bu ish to'g'risida shariatni ko'rsatmasi nima degan savol ko'ndalang bo'lishi kerak biz uchun. Odamlar nima deydi, mahalla nimadir ekan, falon ekan, piston ekan degan gaplar bir pul. Ana shariatga muvofiq bo'lishi. Ana hozir
Adhamjon domlamiz shariatga muvofiq qilib voyaga yetgan qizlarini turmushga uzatyaptilar. Go'zal bir ramz sifatida oilaning eng kichik farzandi yangi a'zosiga shariatga muvofiq aqiqa qilinyapti. Boshqa narsaga o'rin yo'q. Insonni tug'ilishi munosabati bilan aqiqa qilish Allohning dinini ko'rsatmasi. Nikohlanishi munosabati bilan sunnat amal olarak nikoh to'yi qilish Allohning dinini ko'rsatmasi. Mana shu haqiqat, mana shu ajr, mana shu savob, mana shu baxt, mana shu saodatdir. Alloh subhanahu va taolo muhtaram domlamizni bu ihsonlarini dargohida qabul aylasin. Farzandlarini baxtini, saodatini barkamol bo'lishini nasib etsin.